Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlarga Sankt-Peterburg, Toshkent hamda Moskva-Toshkent yo'nalishlarida qatnaydigan avtobus va mikroavtobus xizmatlarini taklif etamiz. Xizmatlar arzon, ishonchli va qulaydir. Batafsil ma'lumotlarni ekraningizdagi nomerlardan olishingiz mumkin. Ko'ngil qo'ygandim bir ma'suma qizga. Shaharlik emasmiz, shu sababli muhabbatimiz pinhona edi. Uni dilida men, meni dilimda u. Ulg'ayib qolganim sababli oilada tirikchilik deb atalgan mas'uliyatli vazifani his qilib turardim. Buning oqibatida Rossiyaga ishlash uchun jo'nab ketdim. Ketishimdan oldin ayriliq va sog'inch azoblari jismu jonimni qiynab turardi. O'sha qiynoqlarni yengib o'tishga harakat qildim. U tomonlar juda ham sovuq, xuddi insonlari kabi. Bizni yurtlardan borganlar faqat mehnat uchun kerak ularga. Onajonimning qaynoq mehri, sevgan qizimning quvnoq kulgularini sog'inib o'tardi kunlarim. U qizning ota-onasi vafot etgan va shu tufayli amakisi uni o'z qaramog'iga olgan edi. Onam bir necha bor sovchilikka bordilar, biroq baxtga qarshi uni o'zga bir xonadonga uzatishdi. Bu xabarni eshitib, avvalga ishongim kelmadi. Biroq barchasi oydin bo'lgach, g'amlar girdobi meni o'z domiga tortib ketdi. Umidlarim so'nib, baxtsiz taqdirga ko'nib, yurtimga qaytib keldim. Endi har tong u o'zga uy ostonasini supuradi. Ko'nikish qanchalar azob. Kunlarning birida u menga qo'ng'iroq qildi. Ko'z yoshlariga ko'milib, bo'lgan ishlardan afsus qilib yig'ladi. Amakisining istaklariga ko'ra begonaga mahram bo'lishdan boshqa chora topolmaganini, uni sevmasligini hamon meni deyishni ta'kidladi. Nima deyishni bilmay qoldim. Ko'nglim uni deydi, majburiyatim uni unut deydi. Endi u o'zganing hasmi haloli. Unga hatto tushgan nazarim ham bo'ynimga gunoh yuklaydi. Biroq uning sevgisi gunohlardan ham kuchliroq. Tez-tez qo'ng'iroq qilib turadi. Unga qancha tushuntirishga harakat qildim, biroq foydasiz. Eski shirin xotiralarga aldanib zino qilib qo'yishdan qo'rqib yashayapman endi. Birozgina qo'rquv iskanjasida mazmunsiz kunlarim birin-ketin o'tib borardi. U qizning turmush o'rtog'iga rahmim kelardi. Chunki ayolining bunday xiyonatli o'tmishidan xabar topgan har qanday erkak achinarli ahvolga tushib qolishi tayin edi. Tinimsiz qo'ng'iroqlar, xiyonatga chorlovchi SMS'lar hayotimni sekin-asta izdan chiqarib borardi. Bunday davom etishi mumkin emasdi. Shuning uchun jur'at topib, gunoh bo'lsa ham o'sha qiz bilan holiroq joyda uchrashishga qaror qildim. Uchrashdik. Taqdirning hukmidan azoblangan, qiynoqli hayotda kun kechirayotgan, ruhan singan bir ahvolda qarshimda namoyon bo'lib turardi. Qilayotgan ishimiz noto'g'ri ekanligini, sevgisi qanchalar kuchli bo'lmasin, ayollik burchi undan ham muhimroq ekanligini tushuntirishga harakat qildim. Uni boshqa sevmasligimni, meni unutish kerakligini so'radim. Biroz qarshiliklardan so'ng qon yig'lab rozi bo'ldi. Vidolashib, anchagina yengil tortdim. Yangidan hayot qurishga, o'tmishni unutishga qaror qildim. Kunlarimga mazmun kirib, hayotim o'z o'rniga tushib borayotgan edi. Biroq oradan bir necha kun o'tar o'tmas o'sha qiz o'z joniga qasd qilib hayotdan ko'z yumganligini eshitdim. Butunlay dovdirab qoldim. Nahotki meni deb bir ma'suma qiz hayot lug'atidan o'chib ketgan bo'lsa. Keyin bilishimcha baxtli onlarimiz birga o'tgan anhordagi ko'prikdan o'zini tashlagan ekan. O'zimni qanchalar gunohkordek his qilayotganimni tasvirlashga tilim ojiz. Shunday bo'lishini bilganimda yonidan bir qadam ham yiroq ketmagan bo'lardim. Baxt degan tushunchani his qilib yashashi uchun borimni fido qilardim. O'sha birovning hasmiga. U ham begunoh edi-ku. Qancha gunohkorlar sig'gan dunyoga birgina u sig'may qoldimi? Endi har kuni yarim tunda o'sha anhor bo'yidagi ko'prikdan ismimni aytib bir qiz meni chaqiraveradi.